Voy, manda Tracker ku. Siz yo'l berishingiz kerak. Bu Gentra katta bolalar mashinasi, hech kimga yo'l berilmaydi. Nimaga ekan? Hamma biladi eng zo'ri bu qora Gentra. Kimligini bilolmaydi rolida Gentrani. Obeda yurib qo'yadi kechasi tentirab. Hamma yo'l beradi yurganda qora Gentra. Shu joyga bekorlarning beshtasini etibsiz. Tracker haydamasdan уже kimdir bo'lib ketibsiz. Tracker olsangiz, pul tiqib o'tirmaysiz faraga. Bekorga расход qilib yurmaysiz Malibu rulga. Tracker ikki sedan yoki katta mashina. Gentraga teng bo'lolmaydi baribir bu mashina. Tez Gentrangizga o'tirib mashitdan qochina. To'kilib ketmasa yo'lda taxta baloshina. Tosh otma, Gentrani katta bola haydaydi. Tracker ekani faqat boylar haydaydi. Bu qizga ming marta tushuntirsam ham tan olmaydi. Qaysi biri zo'r, odamlarni o'zi taniydi. Qora Gentra, qora Gentra ko'chalarni changitar. Qora Tracker, qora Tracker qizlarga juda yoqar. Qora Gentra, qora Gentra mashinani.